Buni taxminan qancha bo'lganini so'raymiz. Usta aka, hormang, charchamayapsizmi? Salom. Bunga non ilib qo'yibdi aka. Ha, Shu taxminan necha yil bo'lgan mana shu nonga? U hozir uchta tishlagan joy turibdi. Ha, uchta tishlangan. Bittasini biz o'rtamiz oshnamiz Sherzod tishlab Qachon tishlagan? 2004-yil. 2004. Qachon qayerga ketib turgan? Urushga borganmi? Armiyaga borgan. Armiyaga borib ishlagan. Surxondaryo Uzun tumanida xizmat qilgan. Bittasini akasi ishlagan. Uni kattaroq, unga 98da ketgan, 92da ketgan akasi ishlagan. Akalar, ko'rdilar a? Akasi, ukasi ketaverib tishlangan non haligacha turibdi, ko'ryapsizlarmi? Agar bitta laykka arzisa, biz olgan kontentimiz aka, bitta laykka arzisa, bitta layk bosib ketasa aka, do'stlarga jo'natib qo'ying. Oldin kim shunaqa non tishlagan, o'sha do'stingizga jo'natib qo'yasiz aka.